Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Mana pullarini to'lov qilishiga yuklangan mijozlarimizdan просто hozir отзыв olamiz. Aka, eshik mahsulotlaringizni olgani kelganingizda mahsulotlarni tayyor yokida skladga boramiz deb o'yladingizmi? Skladdan olib beradi deb o'yladingizmi? Skladdan olib berasiz deb o'yladim. Shu yerda tayyor bilan ish bitdi. Juda oson bo'ldi. Gap yo'q, aka. Mahsulot asosiysi, aka, tanlovda va dizayn bobida ancha sizga yordam berdik, to'g'rimi? O'zimiz ko'maklashib mahsulotlarni taklif qilganimizdek narxlari yoqdimi, aka? Yoqdi. Kelganingizga arzidimi asosiysi? Arzidi. Ko'ngil jiz etdi, mana olib qaytyapmiz endi. Gap yo'q. Ma'qul. Rahmat sizlarga ham. Sog' bo'linglar. Gap yo'q. Salomat bo'ling. Sexlarni eshigidan qancha ustun, aka? Ancha. Dunyo bilan yerchalikmi? Ancha farqi bor. Osmon bilan yerchalik. Gap yo'q, aka. Mana akalarni o'zi kelib olib ketishyapti.